Hozir otam Telegramdan 5 minutlik голосовой tashlagan ekan, qo'rqib ketdim, o'tib qoldimmikin deb, bittamasini o'ldirib netib qo'ydimmikin desam, yo'q, xursand bo'lib tashlabdi endi. Bu sizlarga ham aytib beryapman, men ham eshitib xursand bo'lganim uchun. O'sha men o'zi Andijon viloyati Buloqboshi tumanida tug'ilganman. 2005-yilda tug'ilganman. Ko'pchilik ishonmaydi 2005ligimga. Oddiy oilada tug'ilganman. Bu narsa haqida ko'p aytmayman. Uyatganim uchun emas. Prosta meni yo'nalishim bunaqa emas. O'zi bilsanglar kerak, gap so'zlarimdan unaqa javobligina emasman. Xullas, o'sha fermada ishlaydi otam, Angrenda. Fermada o'tirsa, o'sha boshlig'ining o'g'li videoyimni ko'rib o'tirgan ekan, aytdi, "Aka, zemlyagiz shu bola" debdi. Desa keyin, "Ha, mana ota haqida videoyim ko'rayotgan ekan, hozir otasining ismini ham aytadi" desa, "Eshitib turib, ismi o'xshaydi-gana sizga" debdi. Keyin otam aytibdi, "Bu bola o'zi ham o'xshaydi, meni o'g'lim" desa, ishonmabdi hali aka. Aytayapti, "Otam ishontira olmadim meni o'g'limligingga. Ishonishmayapti odamlar" deydi. Aka, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, men rostdan o'sha odamni o'g'liman. Shunaqa oddiy oiladan anaqasiman. Uni katta ekanni bolasi deb o'ylamang meni.